Hoy, men Klopaman. Kechasi sening qoning bilan bazm uyushtiraman. Meni haydashni xayolingga ham keltirma. Men bu yerda xo'jayinman. Men achchiq shuvoqman. Meni qaynatib sep yoki karavot tagiga yoyib tashla. Mening o'tkir hidimdan nafas ololmay qolasan. Bugundan sening hukmronliging tugadi. Obbo, bu nimasi yana? Bu atir emas, zahar-ku. O'pkam yonib ketyapti. Qaysi xoin senga shuvoqni aytdi? Men issiq bo'g'man. 120 daraja issiqlik bilan ichiga kiraman. To'shak, yostiq, choyshab hammasini quritaman. Tuxumlari ham pishib ketadi. Ularning urug'i tarixga aylanadi. Voy dod! Bu bug'li vanna emas, o'lim vannasi-ku. Bolalarim popkornga aylanib qolyapti. Bu butun oilamizni qirib tashlaydi-ku. Axir men shohman. Men iste'mol sodasiman. Meni karavotga sepib chiqing, ularning tanasini quritib tashlayman. Keyin ustimdan chang yutgich yurgizib yuboring, ulardan nom nishon ham qolmaydi. Hoy, kim senga bularning hammasini o'rgatdi? Shuvoq, bug', soda, butun boshli armiyani boshlab kepsan-ku. Endi bu yerda kunim bitdi. O'z lavozimimdan iste'foga chiqaman. Ketdik, birodarlar. Boshqa joydan qonini ichgani millionlab odamlar topiladi.